Mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Bir Mers faralari o'rnatilgan 222. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan 2-fazli Spark avtomashinasi bor. Variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Bir tomchi kraskasi yo'q, metani ham bor. Zapaslari ham bor ekan. Boshdan qancha so'm bersa ekan? Boshdan 50 bo'lsa qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi 2-pozitsiya. Mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Oblisovkalar nikeldan qilib chiqilgan, motorlarimiz 1.5 motorda, ABS tizimlarimiz mavjud avtomashinada. Akkumulyatorlarimiz yangi mana. Oldin tarafidan ko'rinishi Spark. O'n balonlarimiz o'rtacha 80 da turibdi. Salonimiz mana bu darvoza salonidan. Poligon sifatimiz var. Baran bora. Bar bora. Baran bor. Bir registratorim bor avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan? 36000. 36000 km asfalt bor suv o'tgan. Orqa eshik ashiqlari. Orqada ham poligon sifat hammasi bor. Gaz o'rnatilganmi aka yo'qmi? Bir ocha olasizmi orqani? Ochaman. Ana, zapas var. Ana benzin de yürüyen hafta maşını. Ben o maşını baza arası. Çıkar. Bana Mers faraları mı oynatır yani? 222. Nar kança böyle yaptı ki? 80 milyon nar koşu yapı hafta maşını. Variyantı ki yaplaştı böyle adam. Yo, variantga yo'q avtomashina. Nomeringizni berib qo'ying. Nomeringiz, telefon nomer. 99 kod bilan 744 55 57. Mana Spark so'ragan obunachilarimizga yil nechi deysiz? 2013-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi 2-pozitsiya. Moda bilan chiqqanlar nikilarimiz bor, 1.5 motorli avtomashina. ABS yo'qmi bunda? Yo'q, ABS yo'q avtomashinada. Balonlarımızı görüyorduk bir şey. Balonlarımız yangi balonlar takılgan ekan. Salonumuzu görüyoruz. Salon işi yaşıkları. Poligonumuz var, hol yok. Bar o'rnatilgan avtomashinaga Audi uzun Audi sistemasi, Magical pultlarımız o'rnatilgan. Katta aynachalar qo'yilgan, tepamizni akvarent qilingan. Hop, boshqa salonimizni o'zgartirish yo'q. Buni aytib o'tdik. Sumkamiz bormi? Yo'q, sumka qilinmagan. Orqa eshigini ochib ko'rsak, mana orqa eshik afishkalari, orqamizda ham mana poliglarimiz bor, chiqib qoladi. Metanimiz bor avtomashinada. Zapaskalari ko'rinmaydi, taza zapaskalarni ko'ramiz. Zapaska bormi qo'shib beriladimi yo zapaska bormi qo'shib beriladimi zapaska ko'raman. Zapaskasi ham bor qo'shib beriladi avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 50 million. 50 million so'm narx qo'shyapti. Kraskasi tozami aka? Eshikda hozir kraskasi bor ekan avtomashinaning. Variantiga ham har qilsa bo'ladi. 40 millionlar bersa variantiga ham kelishsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomeringiz? 99 kod bilan. 065. 11-17. Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi 2-pozitsiya. 1.5 motorda, metallar sonovka qilingan, ABS tizimlarimiz ham bor. Akkumulyatorlarimiz yangi, mana signallarimiz hammasi. Xo'p, qoshlar qo'yilgan mana aka avtomashinaga. Balonlarimiz keladigan bo'lsak, yumshoq balonlar taqilgan, o'rtacha 80 da. Salonimizni ko'ramiz. Mana ichki salonlari, eshik afishkalari.
Opalik bor, chiqol bor, baram qo'yilgan avtomashinaga. O'zining audio sistemalari, video registrator ham bor avtomashinada. Mejikar yo'q ekan. Probek qancha bo'lgan ekan? Probek? Probek 1 kg. 1 kg. Ko'raylik. Mana. 1000 nima? Necha bo'lgan? 105000. 105000. Transfer bosib o'tgan. Hop, orqasini ko'ramiz. Orqa eshik ashkalari, orqada ham polik, chiqol, amazi bor. Shimkamiz bormi? Yo'q, shimkamiz yo'q. Orqani o'zini ochib ko'rsak. Orqada mana metanimiz bor. Hop, pastda zapas baloni bormi? Zapaskada ko'rinmayapti. Zapaskada osirib ko'ramiz sizlar bilan. Hop, tepada mana bunaqa. Ofsasi ham bor. Narx qancha bo'lyapti buni? Narx qancha bo'la? 60 million narx qo'yishyapti. Kraskasi tozami? Toza, rodnoy. Rodnoy kraskasi toza. Zapas baloni ko'rinmay qo'shib beradimi? Az ochib ko'rdim, ko'rinmadi zapas baloni. Yo'q, yo'q. Aha, qo'shib beradimi? Yo, yo'q-a? Zapaskasi yo'q avtomashina. Variantigacha, variantiga bermaysizmi? Yo'q, na. Faqat naqdga. Nomeringizni aytib qo'ying. Metron nomeri 91 bular. 982. 42 43. Mana yana Spark sergan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Oldlar nikeldan qilib chiqilgan. Hozir mana aka agmadron 45 motorda, panolarimiz, metallarimiz bor. ABS bor avtomashinada. Motor ovozini eshitib turibmiz mana. Akkumulyatorlarimiz yangi. Yon tarafidan ko'rinishi panolarimiz. Hop, o'rtacha sessiyada turibdi. Salonimizni ko'ramiz. Hop, salonimiz eshik ochiladi. Hadni kindan bor, Spark, Polik bor, chiqol bor, baram bor avtomashinada. Mana aka audioni ko'ryapsizlar, mana yerdan boshqarsak bo'ladi audioni mana bemalol. Balandlatib ko'rsata olmayman. Hop, video registratorimiz ham bor mana ko'rib turibsizlar. Hop, probegimiz 58912 km ekan. Mana audioni ko'ryapsizlar. Qo'yib chiqib oldi, hoziroq tepadan ko'rsataman mana. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q. Hop, endi orqasini ko'rsatib. Mana orqa eshik ashkalari. Orqasida polik chiqol hammasi bor. Shunqasi yo'q. Orqaga bunga Mercedes faralari bor. Orqasini ochib ko'radigan bo'lsak. Bo'lsa kraska yo'q. Bir tomchi kraskasi. Ha, bir tomchi kraskasi yo'q. Metani ham bor. Zapaslari ham bor ekan. Narx qancha bo'lyapti aka? 80 million narx qo'yishyapti avtomobilni. Kelishtirib qo'ysa, variantiga ham bor. Variantga ham ko'ramiz. Boshdan qanchasini bersa ekan? 50. Boshdan 50 bo'lsa, qolgan variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomobilni. Raqamingizni aytib qo'ying. 99 kod bo'lan. 457. 457. 79. 79. Mana yana Spark sergan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya Spark avtomashinasi. Xo'p, mana motorlari. Xo'p, metan ham qanaqa qilingan ekan. Bunda ABS yo'q ekan. Yo'q. ABS yo'q. Mana buni ko'rdim men. Balonlarimiz mana o'rtacha sessiyada turibdi. Salonini bir ko'rsak. Salonning eshigi ochib qolari, poligimiz bor, chiqol bor, bar bor avtomashinada. Probek qancha bo'lgan? Narga tarafdan kelmamiz, afsus hozir. Hozir 243 000 km masofani bosib o'tgan mana. Salonimizda mana qo'shimcha kattakon oynalar o'rnatilgan. Tepalarimiz mana polidan oqib chiqadigan. O'zgartirish yo'q. Hozir orqasini ko'ramiz. Orqa eshik ashkalari, orqada ham polik chiqol hammasi bor. Shunqasi yo'q, orqada Mercedes faralari bor. Skuzlik. Orqasi chiqmas ekan. Orqasini ochib olsak. İki.
Ne yapacağız ki? Onun maçın falan mana orqada metallari bor. Zapas balonlar ham bor ekan avtomobilda. Ak kraskasi qanday? Kraska o'sha shoqqa tomonda kirlo bilan kapot ichida bor. Aha, kapot ichida bilan shoqqa tomonda eshigi eshikda kirloda bor ekan. Narx qancha bo'ladi degan? 50 million narx o'sha varianti ham bormi? Kelishamiz. Variantiga ham kelishsa bo'ladi avto mashinani. Nömer zat pay? 88 kola bulan 559 0555 Mana yana Spark so'ragan obunachilarimizga 2015 yılda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi. Metallarimiz bor avtomashinada 1.5 motor o'zini motorlari, ABS ham bor avtomashinada mana. Avtomashinalarimiz yangi. O'n tarafdan ko'rinishi. Xo'p, balonlarimiz o'rta chizasida yaxshi turibdi. Salon o'rtaroq. Mana eshik ochishlari, politsiya hammasi bor. Baram bormi? Bar yo'q. Bar yo'q. Salonni o'zgartirish boshlanganmi? Qanday? Bizga radnoya? Radnoya. O'zgartirsak salonda. Probek qancha bo'lgan? 130 aka. 130 ming. Kelasi masofani bosib o'tgan. Masofani o'tkazamiz. Orqa parda taqilgan mana. Orqada ham polik sol hammasi bor. Sumkasi bormi? Yok, sumkası yok. Sumkasını açıp bozsak. Arkada bana bir tane var. Zapaskalarım joyu götürüp de. Eke narh kança bile? Narh kança bile abi? 60 milyon narh hoca. Varianti gen var mı? Yo'q, variantga yo'q. Nomeringizni ayting. 1.5 yarim oy bo'lsa variantga. 91lik 518 40 00 raqamlari.